Mənə hazır bizim farzatlar, doğru şükür, polimizden gelince ox deyabdır. Şimdi bizden, mesela, sayıcı görgənimiz, başka bir gün. Yine tutarken böyle bu farzatlarda, o şey, yani niyetimizde yarışa tərbiyyə birleşti, kancalik itibarımızı, kaysi tarafı bir işimizde, sorken biz yoklaşmıyız, lakin polimizden gelince hareket kılıyabdır. Yine çünkü maslahat verirsiniz, bu yaşlarda mesela hali farzandli bo'lmagan, uylanmaganlar ham bor ekan, ular ham bir yana ham hali bir nozik-nozik joydan aytsangiz degan. Ha, katta mavzuni ko'taryapsiz. Bu suhbatlarni qilyapmiz. Biroz qiziqroq bo'lsin, bir sizga anekdot aytib beraman. Eshityapman. Anekdotki osh pishib kelganda Domla Yusuf alayhisalom qissasini aytib bering deyishibdi. Domla ham qorni och ekan. Yusuf aleyhisselam bir yokalıp ki topilganlar, oshdan oliylar degan ekanlar. O'shaning singari endi bu biraz qiziqroq gap. Mavzu yani ko'pchilik real bugungi hodisalar bo'yicha bir suhbatni inshaalloh bu test varianti, lekin farzand tarbiyasi uchun tashvish qilishingizni o'zi katta ajr. Otalarda farzandni tarbiyasi, millatning kelajagi degan da'vo bu eng katta mukofot, Alloh bergan mukofot. Buni yo'qotib qo'ymaslik kerak. Bu davoda bo'lsangiz, Alloh subhanahu va taolo hadisi qudusida, ya'ni aytganki Alloh taolo, "Men uchun bir qadam tashaganga, bir qarich, shibron men tomonga yurganga, men ziro bilan boraman" degan. Menga yugurgan, emaklab kelganga yurib bo'laman, yurib kelganga yuguraman degan. Farzand tarbiyasidagi mana shu biz Allohga bo'lgan qadam bu. Alloh taolo sizga yo'l ko'rsatadi, faqat o'sha paytda imtihondan to'g'ri o'tish kerak. Farzandni millet uchun foydalantiradigan, ya'ni millet uchun kuyunib jon chekadigan farzand qilib tarbiyalash kerak. Millet uchun jon kuydirgan bola ota-onasini hurmati, ota-onasini ya'ni himoyasi bilan chiqadi ko'chaga. Ertaga ota-onasini himoya qilishlikni g'amini ko'rmagan bola millatni ham g'amini bilmaydi u. Onasi dunyodan o'tib ketdi, o'zi Ukrainada xoinlarning qo'lida yuraveradi. Bu tarbiya olmaganlikning oqibati bu. Biz nima qilishimiz kerak? Mana shu tashvish, g'am bolaga o'tkazishimiz kerak. Mana shu ruhiyatni o'tkazishimiz kerak va zamonasini yaxshi o'rgatishimiz kerak. Bolaga hech qachon maktabdan olib qolib yoki bugungi fanlarni eskichik fani deb kallasini aynitmaslik kerak. Hamma fanni qo'ldan kelgancha taxassusiga yo'naltirish kerak. Qur'oni iqtidori bo'lsa, Qur'on borki birodarlar, ko'pchilik qiyin deb o'ylaydi, chunki bizni dahriylik tuzumi Qur'ondan uzoqlashtirib qo'ydi. Qur'on qiyin emas. Qur'onni yodlash zihni yaxshi odam uchun juda katta foyda beradi. Kelajakda yana ko'p narsani o'rganishlikka yo'l ochadi. Alloh taolo Qur'onda bir necha o'rinda "Valaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir" degan. Batahqiq Qur'onni biz eslatma uchun o'ta oson qilib qo'ydik. Bormi eslaydiganlar degan. Qur'onni o'qiyveradi. Kunlik vazifasi u hayotiy o'lguncha u bilan birga u o'qilishligi savob narsa. Buni o'rgatish kerak, lekin mutaxassisligi, millat uchun javob berishligiga yo'naltirish kerak. Bu tarbiyaga albatta hammamiz mas'ulmiz. Alloh taolo niyatlarimizga o'zi yetkazsin. وانتشت روحي